Do'stlar, hammaga salom. Ushbu videoda men sizga Fipro brokeri bilan qanday savdo qilishni aytaman. Lekin birinchi navbatda sizga albatta ro'yxatdan o'tgan hisob kerak. Agar buni qanday qilishni bilmasangiz, men video yozdim. Shuning uchun havolaga oting va ro'yxatdan oting. Xo'sh, allaqachon akkauntga ega bo'lganlar uchun ushbu videoni tomosha qiling va men qilgan barcha harakatlarimni takrorlang. Avvalo, siz veb-saytga kirishingiz kerak. Rostini aytsam, menga sayt, telefonda ko'rinishi umuman yoqmadi va bu juda noqulay. Shuning uchun men darhol dasturni yuklab olishni maslahat beraman. Chunki bu broker veb-saytning ozda oz ilovasiga ega. App Store'ga borib, ushbu ilovani yuklab olishingiz mumkin bo'lgan yorliq shunday ko'rinadi. Men uni allaqachon yuklab olganman, shuning uchun uni darhol ochaman. Bizning ilovamiz quyida shunday ko'rinadi. Bizda asosiy ekran, to'ldirish menyusi, savdo, kalendar va profil mavjud. Xo'sh, keling, hamma narsani bosqichma-bosqich tushuntirib beraylik. Asosiy menyuda omonatingizni to'ldirishingiz mumkin. Xo'sh, shuningdek, savdo hisobini oching. Agar sizda savdo hisob qaydnomangiz bo'lmasa, uni yaratishingiz mumkin. Bu haqiqiy hisob. Keling, ishlarni bosqichma-bosqich ko'rib chiqaylik. Shuning uchun biz haqiqiy hisob yaratishni tanlaymiz va ilova bizga bir nechta savdo hisoblarini taklif qiladi. Birinchi Fipro standart kichik depozitga ega bo'lganlar uchundir. Siz uni atigi $1 bilan sinab ko'rishingiz mumkin. Keyingi o'rinda Fipro Raw Plus minimal depozit $250, uchinchi hisob esa elita hisoblanadi. Bu yerda minimal depozit $10,000. Keling, birinchi hisobni ochamiz. Shuning uchun standartni davom ettirishni tanlaymiz va kredit yelkani tanlaymiz. Men birga 2000 variantini tanlayman. Shuningdek, biz savdo usulini tanlaymiz. Setga yoki hedge qilish. Men hedge qilishni tanlayman va hisob yaratish tugmasini bosaman. Endi esa ushbu ilovada qanday qilib hisobni to'ldirish mumkinligini pastdan ko'rib chiqamiz. To'ldirish bo'limi mavjud. Uni tanlaymiz va darhol bizga broker hisobimizni to'ldirish uchun foydalanishimiz mumkin bo'lgan turli xil variantlar taqdim etiladi. Men hammangizga kriptovalyutadan qanday foydalanishni o'rganishni tavsiya qilaman, chunki hozirda bu juda qulay va to'ldirish bir necha daqiqa ichida amalga oshadi. Shuning uchun men hech ikkilanmay ust orqali to'ldirishdan foydalanaman. Shuning uchun variantlardan davom etishni tanlaymiz va tarmoqni tanlaymiz. Aytgancha, men darhol Arbitrum tarmog'ini tanlashni tavsiya qilaman, chunki bu yerda komissiya eng kam bo'ladi va shu tarzda bizga depozit manzili yaratiladi. Biz uni shunchaki ko'chirib olamiz va shu manzilga brokerda to'ldirmoqchi bo'lgan summani yuboramiz. Keyin bizda savdo bo'limi bor. Shu bo'limga o'tamiz va mobil telefon yordamida ushbu brokerni savdo qilishimiz mumkin. Birinchi savdoni ochish uchun siz yuqori chap burchakdagi kotirovkalarni tanlashingiz va kerakli juftlikni topishingiz kerak. Misol tariqasida yevro-dollarni olaylik. Savdo jadvalini ochish uchun biz markazni tanlashimiz kerak. Bu yerda biz ko'ramiz. Bu yerda biz markazda diagrammaning bir qismini tanlaymiz. Diagramma avtomatik ravishda yuqori o'ng burchakda ochiladi. Biz uni kengaytirib, savdoni ochishimiz mumkin. Keling, savdoni ochaylik, aytaylik, sotish, bekor qilish tugmasini bosing va savdo bilan qanday ketayotganini ko'rish uchun orqaga qayting. Kotirovkalar o'ng tomonda joylashgan joyda tranzaksiyalar yorligi mavjud. Va biz ochgan bitimning ozini ko'ramiz, lekin agar biz uni tanlasak, bu bitimni o'zgartirishimiz mumkin. Savdoni sozlash, zararni to'xtatish va foyda olish uchun zarur bo'lgan barcha ma'lumotlarni ko'ramiz va biz uni tanlaymiz va savdoni tahrirlashni tanlaymiz. Bizda ochilish jadvali ham bor. Va bu yerda, agar ko'rsangiz, take profitni o'rnatishingiz va stop lossni o'rnatishingiz va orqaga chiqishingiz mumkin. Va bu bitimni yopish uchun siz shunchaki chapga surishingiz kerak. Bizda menyu paydo bo'ladi yoki siz shunchaki ushbu shartnomani va pastdagi tugmani bosishingiz mumkin. O'ng tomonda siz foyda bilan yaqinlikni ko'rasiz. Bu yerda tranzaksiya tarixi ham bor. Keyinchalik keyingi menyuga o'tadigan bo'lsak, biz bu yerda yaqin kelajakda bozorda nima bo'lishini ko'rsatadigan yangiliklar taqvimi mavjudligini ko'ramiz. Shuningdek, taqvim tarixi ham bor. Ertaga nima bo'lishi haqida umumiy ko'rinish ham bor. Biz hatto bir haftani ochib, ko'rib chiqishimiz mumkin. Va agar biz biron bir ma'lumotni ochsak, bizda bu yangilik haqida batafsilroq ma'lumot mavjud. Bundan tashqari, xavfsizlik sozlamalarini o'rnatishingiz mumkin bo'lgan profil menyusi mavjud. Men buni juda tavsiya qilaman. Ikki faktor unifikatsion yoki fachi men ushbu ilovada savdo qilishga harakat qildim. Ochigini aytsam, menga bu ilova unchalik yoqmadi, chunki profit va stop loss teglari qo'yish, hammasini yozib chiqish unchalik qulay emas. Men eski usulda, ya'ni MetaTrader 5 dan foydalanishga o'rganganman. Shuning uchun, keling, men sizga o'rganib qolganlar uchun ko'rsataman.
Ular aytganidek, eski maktab MetaTraderdan foydalanadi. Men sizga savdo hisobini qanday ochishni ko'rsataman. Shuning uchun siz menyuga qaytishingiz kerak. Asosiysi savdo hisobini tanlash va pastki chapda. Bizda shunday krossovka bor. Biz tanlaymiz. Endi bizda MetaTrader 5 uchun barcha ma'lumotlar mavjud. Kirish tepada joylashgan. Endi MetaTrader 5 ni ochamiz. Agar uning qanday ko'rinishini bilmasangiz, bu yerda belgi. Ochaman. Men uni quyidagi sozlamalarda tanlayman. Ongda, men yangi hisob tanlayapman. Men FPRO yozaman. Bu yerda server qayerda men FPRO 5 ni tanlayman. Biz nusxa olgan loginni tanlaymiz. Va endi e'tibor bering. Endi biz dasturga qaytamiz va parolni topishimiz kerak. Bu yerda u iloji boricha yashiringan. Shuning uchun biz pastki qismida songini yozishimiz kerak. Biz uni tanlaymiz va endi biz xabar olishimiz kerak. Sizga yuboriladigan elektron pochtaga men tushunganimdek bir martalik parol. Biz hozir yana urinib ko'ramiz. Mana. Pochtaga xabar biz pochtaga boramiz. Ular bizga parolni yuborishdi. Bu parol, biz uni nusxalaymiz. Va enter tugmasini bosing. Endi bizda MT5 savdo terminali yuklangan. Men buni smartfonimiz yordamida savdo qilish uchun ancha yaxshi tanlov va variant deb bilaman. Bolalar, bu kanalga obuna bo'ling. Bu yerda juda ko'p foydali ma'lumotlar bo'ladi. Sizga albatta kerak bo'ladi.